It's love, it's love. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sevimli telekanalining sevimli muxlislari. Bilaman, bilaman nima deyotganingizni. Sevimli boshlovchi deyapsiz, to'ppa-to'r. Sevimli boshlovchingiz xizmatingizga har doimgidek shay. Azizlar, bugun bahor, bahorning boshlarida ko'nglimizga bahor bir tuyg'ular kelgan paytda, bahorni ayniqsa buyur sog'indik bu sovuqlardan keyin bir bayram qilgimiz keldi. Bugungi mehmonimiz juda ko'p orden medallarini aytsang qiynalib ketasan. Lekin hammasini umum qilganda bir katta unvon bor. O'zbekiston xalq artisti, O'zbekiston qahramoni Munojat Yo'lchiyeva. Shaxsan men nomimdan. Rahmat, keling, o'ting. Munojatxon. O'zi bunaqa bo'ladi. Munojat deb ism qo'yadi. Keyin Mino, Minoj, Mino, keyin Munojat, hech qachon keyin Minoga o'tilmaydi. Umuman o'tilmaydi, keyin Munojat opa, Munojat xola, Munojat aya. Bo'lib ketaveradi. Mana shunaqa o'sha men o'sha minolar paytini eslamoqchiman. Xonadonimizda shu onamiz rahmatli edi, juda ham go'zal, chiroyli ovozlari bor edi. Ular san'atkor bo'lmaganlar. O'sha Mukarrama Turg'unboyeva, Tamara xonimlar chiqib tanilib kelgan paytlarda ularni ham mana shu san'atkorlar yig'ib ketishgan-ku rahbarlarimiz, rahbarlar tomonidan, davlat tomonidan talantlar qidirishgan. Shunda bizni onamiz ham mana shu talantlar ichiga tavsiyalar tushib qolishgan ekan, lekin bobomiz ruxsat bermaganlar. Ana aytdim-ku. Shunda ko'p armon qilib, ya'ni bolalik paytlarimiz armon qilib, voy menga ham otam ruxsat berganlarda men ham shu taniqli mana shu Mukarram xonimlar atroflarida, yonlarida yurardim deb armon qilganda sal gapirib qo'yardilar-da. Qandaydir keyin men mana shu san'atga kirishimni ma'lum qilganimdan keyin otamiz qat'iy qarshi bo'lganlar. Oh, ana ikkinchi divizion. Qarshi bo'lganlar, undan keyin akam qarshi bo'lganlar. O'qishni bitirish chog'ida akam armiyaga kuzatyapmiz. Endi butun qishloq ahli bilishardi. To'ydek bo'lardi. Stollar bezatilib, bir vechir bo'lardi. Kelganda ham. Keyin meni butun qishloq ahli bilishardiki, Munojat ham ashlab bersin, Munojat ham ashlab bersin deyishdi. Men ashlab aytdim. Hozir mana shu Habiba xonim Oxirvon ashlalardan ijro qildimda. Mani onam ukalari Andijonda yashardilar. Va hayron bo'lib, voy, bu ashlani kim aytyapti deb onamdan so'rabdilar. Tog'ay, tog'ayiz. O'sha paytali boshida aytdingiz. Har xil Munojat, Minojat deb aytamiz. Meni onamiz uydagilar meni Minojat deyishardi. Ana, yangisi. Minojat. Keyin jiyaning Minojat aytyapti deganlardan keyin men xonaga kirib qoldim va jiyanim chiroyli ovozing bor ekan. Yana aytib bergin ashulalardan deb iltimos qildilar. Tog'a to'liq ashulalarni bilmayman. Ikki qator bo'lsa aytib bergin jiyanim deb aytdilar, so'radilar. Endi bolalikda endi bolalarsa, ilohim akam tezroq armiyaga kelsin, bitta dushmanim kamayadi deb. Yaxshi borib kelsin deb duo qilganman-da. Yaxshi deb ma'noda. Akam endi balki bir otamni bitta o'zlarini ko'ndirish osonroq bo'lar deb o'ylaganman-da. Ikki qiyin, to'g'ri, to'g'ri. Mantiqan to'g'ri. Qisqasi akam ketganlardan keyin otam yo'q deb turib oldilar. Men otamlardan bektiqcha madaniyat institutini musiqa bo'limiga hujjat tayyorlayapman. Tog'am yana bir haftada keyin kelib qoldilar. Jiyanim, ha endi qayoqqa harakat dedilar. Sekingina otam eshitib qolmasin deb hovlida ish qilyapdilar. Shuni madaniyat institutiga hujjat tayyorlayapman tog'a. Sen madaniyat institutiga nima qilasan? Dedilar. Dedilar, otam eshitib qoldilar-yu. Ketmonlarni yelkalariga shundoq qo'yib, hali sen meni aldab yana san'atga kirmoqchimisan? Hech qanaqa san'atman o'qish-poqish bo'lmaydi, sen erga beraman dedilar. O'sha paytda kimda qiz bor edi, sovchilar kelib yurgan paytda ekan, qarindoshlarimiz sovchilar borayotgan ekan,
Otam o'shanga qiz seni berib yuboraman deb turibdilar da. Voy. Qisqasi otamni tinchlantirib o'tiring aka deb otam o'tirdilar. Soat shu 5-6 da suhbat boshlangan bo'lsa tong otar 3 bo'lib ketdi-yu. Katta pam turmushga berganmiz. To'ng'ich farzand endi men bo'lib qolgan. Akam armiyaga ketgan. Ukalar uxlab qolishdi. Otam, onamlar, tog'imlar, men to'rtalam o'tirib suhbat davrida shuna bo'lyapti. Qisqasi otam yo'q deb turdilar. Tog'am borsin dedilar. Bunaqa ovoz 100 yildan bir keladi yoki kelmaydi. Sizni farzandingiz yomon yo'lga kirmaydi. Men kafil bo'laman deb turibdilar. Oxiri ko'ndirdilar. O'sha yerdan keyin otam bilan onalar hammalari birgalikda oq fotiha berganlar. Aytadilar ki şu ota razı, xudo razı. Oq fotiha berilganligi mana shu meni yo'limda ochdi-da. San'at o'zi bir go'zal narsa. Uni yonida bitta so'z turadi. Baxt degan so'z. Va bu baxtni eflab olishni o'zi qiyin. Xudo taolo taqdiriga yozgan bo'lsa o'xshaveradi hammasi. Ming urinsin. Bo'lmasa Mahamajon Mirziyev qo'liga keladi. Menga o'xshab bir qishlardan chiqqan qiz. Mahamajon Mirziyev axir bu butun O'zbekistonni xonadoniga rubob ildirib yuborgan odam u. Butun xonadonni rubob ilinib turardi kiramiz ustida. Mahamajon Mirziyev shunaqa qilib tushar ekan. Ikkita ota bola chiqib 8 ta 10 ta kuy cholardi Svetlovda, o'zingiz bilasiz. Ha bu bunaqa odamni qo'liga kelib tushishi bekordan kerak emas. Bitta narsa borki, mana siz o'zingiz san'atkorsiz, siz ham san'at ahlisiz. Bitta odamni voydot maza qildim degiz qiyinda. Bu qarangda, inson o'zidan chiqib ketib, o'zini kimligini unutib voydot dedi. O'sha sekund shunda ketdi voydotni savobi yo, voydotni rahmati yo, hammasi ana san'atkorlik ketdi. Beixtiyor. Beixtiyorda bu. Bu axir ohang degan narsani bir qo'l bilan ushlab bo'lmasa, bir qochirim dardni olib irib qo'ya olmasak bir yerda qoziqqa, u o'zi chiqishi kerak, o'zidan o'zi paydo bo'lishi kerak. Endi bir ayolga Xudo taolo beribdi. Bir qishlardan chiqqan bir qizcha. Ha buni qanaqasiga endi sevmaslik kerak? Nega yaxshi ko'rmaslik kerak? Dardimi olamda pinhon tutmog'im nachoradi. Bo'lsa chora bir tabibga oshkora yetmasmidim. Bizi dardimiz yo'q. Bizi dardimiz yo'q. Bizi dardimiz tabibi yo'q-da. Bizi san'atkorlarda dardi tabibi doktori bitta narsa. U ham bo'lsa qarsak. Bitta qovoqdimoqqa metro kirib ketamiz. Bitta qarsakka roza aytamiz erinmasda. Pul qistirish shart emas. Aytaveramiz o'sha yerga. U buni qilyapti-da. Qarang biz qanaqa insonlar biz. Ana shundan bittasi shu. Hayot o'zi rubob, hamma chalg'uvchi. Har kim o'z kuyini chaladi. Kimning kuyi bir lahzalidir, kimning kuyi mangu qoladi deydi. Mangu qoladi. Mana munojat bilan oramiz 10 minut 15 minut yo'l. Shunaqangi so'lim qishloqda tug'ilgan. O'shunday so'lim tabiat Alloh taolo bergan. Shunday so'lim qishloqda bunaqa ovozi bo'lmasligi gunoh hisoblanadi o'zi. Aslida gunoh hisoblanadi. Munojatxon. Hozir mana qahramon anaqadiga ko'zimga yosh keldi. Yana sizning nomingizda davlat stipendiyasi qo'yilibdi. Yana hayratomiz bor. Bo'lar ekan inson tiriklik paytida shunaqa ishlarni qilsa bo'lar ekan-ku. Bo'lar ekan. Nimaga qahramon oldi? Munojatxon dunyo bo'yicha mana shu maqom san'atini, klassik musiqamizni targ'ibot qildi. Qaysi bir joylarga borgan aytgan ekan, bu xotin tomog'iga mikrofon joylab olgan. O'sha yerdan chiqyapti bu ovoz. O'shidan chiqyapti bu ovoz degan ekan. Bekarga borib yuribdi Yevropaga degan. Men sizga sog'lik tilayman endi bu yoqqa. Sog'lik tilayman. Xotirjamlik tilayman. San'at olamida hali yuksaklarga yana parvoz eting. Omon bo'ling. Rahmat. Yaqinda o'sha qahramonlik berganda shunday xursand bo'ldim-da, rizo bo'lsin. Munojatxon shuncha zo'r ayol bo'lgani bilan bir soddaligi ham bor. Bor, juda sodda. Sodda. Ancha-muncha soddaligi bor. Bitta Zulayho aytib beruvdi menga. Hozir endi
Ozod be sizga aytib bergan. Keyin siz menga aytdingiz, men qabul qilganim, meni bersam-da endi bu bilmayman qanchalik. Bir kuni endi 7-8 yil avval Andijonga borishibdi, endi davlat tadbiri ekan, hammalar o'tirsa, Ozodbek Nazarbekovni oldiga bir bola kelib, "Aka, meni shogirdlikka oling", deyuribdi. "Ha, xo'p, xo'p. Yana aylanib urgurib kelarmish shogirdlikka. Ha, shunday aytasanmi o'zing?" desa, "Yo'q, aytmayman. O'qigan abrazavaning bormi? Bir o'qiganmisan?" desa, "Yo'q, maktabda o'qiganman", debdi. Ketibdi. Yana bir past turib kungali bola kelibdi-da, "Aka, abrazavan degan nima degani?" debdi. Degan ekan, Ozodbek ham tutib qopdi-da, uyam aytdiki, "Bu dori", debdi. "Bu juda ham o'tkir dori", debdi. Abdoshim aka oldilar kelib qopdi. Abdoshim aka, mana Abdoshim aka ham ichganlar. O'sha dorida ichgan. Abrazavan degan dori bor. Yana ichganlar. "A", deb Abdoshim akaga ko'zimdek qisir Abdosh, "Ha, men ham ichganman-da", deb endi bilasizlar Abdoshim aka olib ketibdilar endi. Keyin bir vaqt Zulayxo, "Ana Zulayxo ham ichgan. Zulayxo ichgansan-a", desa, "Zulayxo hayron, mishki qarasak tushunib qopdi bitta. Hozir ketyapti. Ha, ichganman", deb. Bir vaqt keyin Munojatxon. Munojatxon kelib qopdi bu yoqdan. Bular endi haligini kiydirib yotishibdi ekan. Ozodbek mundoq qarasak-ki, Munojatim ham kiyib qoldilar-da. "Zulayxo, siz ham ichganmisiz?" dedilar. "Ha, opa, shuning uchun tomog'im og'rimaydi-da", desam. "Ha, Ozodbek, menga ham shu obrazovondan bering. Shu obrazovondan bering." Chippachin ishonib, "Tomog'im og'riydi. U juda qattiq dorida u. Tan tushuntiryapti Ozodbek shunda. U tog'ni qidirdi yonida bo'ladi. U gul bo'ladi. U mana shu bomdoddan bomdod namozidan 2-3 minut oldin gulladi. O'sha paytda olish kerakda, "Mani amakim shunaqa dori oqtirib yuraveradi", deyaptilar bola endi. Bu bomdodni bo'larmish, u faqat shunda e'tibor beryapti endi bola. Menga eng qizig'i, ana kiyayotgan bola qop ketib, ko'ksim kiyayapti. "Ha, keldi Zulayxonda, ha, Zulayxonda keldi keyin." "Ozodbek, tomog'im mashdi, juda qichiydi-da, nuqul allergiyam bor. Shu ana allergiyaga ham nima qiladimi?" dedilar. "Ha, hamma kasalga dori. Opa, menga ham shu obrazovondan nima qiling?" Men aytdimki, "Opa, uyda ozgina qolgan, sizga beraman sham", dedim. O'ylinglar, o'zlaring ichavrasizlarmi? Menga ham topib beringlar dermiz. Obrazovon, otini topganingiz qarang. Biz Munojatxon bilan juda ko'p qo'shiq qilgan, 15-tacha qo'shiq qildik-da. Estrada qo'yi, milliy estrada qo'shiqlari. Bir qiziq voqea bo'lgan, Dildor aytib bersin, Dildor yaxshi aytadi. Dildor sen aytgin. Shu bilan endi bir qo'shiqni qo'ydik, disk qo'ydik-da. Lekin kim aytganiga ham bir bahs ketdi. Hammani otini aytib chiqishdi. Lekin oxirinaki biz bahslashdik-da, agar shuni otini kim topsa, bitta qo'y so'yiladi deb. Topish olmadi. Oxiri shuna qilib, men bitta qo'yni yutib qo'yganman, shu bilan Xumsonga chiqib, bitta qo'y so'yilgan. Shu anaqa qilib demishadi, shu bir tarixiy voqea bo'lib qolgan. Nojati maxsus taklifnoma bilan to'yga chaqirishgan. Hamda qaysi ashulani aytishni ham iltimos qilishgan to'yda. Endi ko'z oldinglar keldi, chet ellikdan to'yi. Fransiyada katta bir maydonda shu to'y bo'lyapti, chet ellikdan turibdi. Shunda Munojatxon mustaqzot aytganlar. Hali mustaqzotimda vstupleniya bor, muzikasiz. O'shanda butun o'sha hali to'yda g'ur-g'ur g'ib gaplashayotganlar, yurayotganlar qotib qolgan. Qotib qolib shu ashulani eshitib, hammalik hayron bo'lib, qarsaklar bir 10-15 minutgacha qarsak bo'lgan. Munojatxon o'sha Shavkat akamni ustozini duolarini olib, hech ham ranjitmasdan o'sha nima o'sha og'izlaridan nima gap chiqsa, ana shunga amal qilganlarini men guvohi bo'lib yuraman. O'sha 1996-yil bo'lsa kerak, Parijda konsert bo'ldi, juda ham o'sha Teatr de la Ville degan 4000 ta haligi tomoshabin sig'adigan teatrda konsert qo'yganmiz. Adashmasam Malika Puman bo'lganlar. Nima konsertdan keyin Erkin aka bizni mehmonga chaqirishdi-da. Bir fransuz ayol, Munojat Frederikmidi? Borib o'ylarida o'sha oqillarni bo'lgandan keyin
Shavkat akam uchalamiz nimani ijro qildilar o'sha yana qora ko'zimmi. Haligi Frederikning yonlarida yana bitta ayol o'tirgandilar. Men o'zim ko'rdimki, ko'ziga yosh olib yig'lab o'tirganini guvohi bo'ldim. Haqiqatda soddaligi juda ko'p. Beg'ubor, sodda. U yolg'on gapi bilmaydi, aldashi bilmaydi. Men shuni ko'p guvohi bo'lganman. Sog' bo'ling. Munojotda bir 3ta bir jiddiy narsa bor. Birinchisi bu ovoz. Birinchisi yaratgan. Ikkinchisi sabr, uchinchisi mehnat. Nima ish qilgan bo'lsa, nima mana shu uchalasi uyg'un holatda o'zining ijobatini topganini ko'ramiz. Ko'rmagan ustozlari qolgani yo'q. Shogirdlikni nihoyatda bir chiroyli Abduhoshim aka aytganday, shunaqa o'rniga qo'ydiki, rost mana ibrat desa bo'ladi. İbrat. Hamamız uchun ham ibrat, yoshlar uchun ham ibrat. Ana endi ustozlik darajasiga keldi. Ustozlik darajasi ham ko'rib turibmiz, shogirdlari hammamizni kutib olib yonida yurib davom ettirishga harakat qilyapti. Bitta narsa bor. Ana shu ijod bilan insonning ikkinchi hayoti boshlanadi o'zidan keyin. Hammaniki ham bo'lavermaydi, juda ko'p san'atkor juda ham ko'p, lekin ha biz Shukur Burxonov deganda buni hamma o'ynagan rollarini, hattoki o'sha ovozlarini eslab beramiz. Bitta nomi o'zida. Ana shu nasib etganiga biz xursandmiz. Yosh bo'la turib shu nasib etganiga xursandmiz va o'rnak bo'layotganiga xursand bo'lamiz. Har qanday san'atkor ham orzu qiladi. Mana shunday qahramon bo'lay deb. O'zbek musiqasida ham, mumtoz musiqasida ham munojotda o'zining o'rni bor, munojot degan nomi bor. Men o'ylaymanki, bu juda ko'p yillar davomida biz yoshlarimiz uchun qolgan o'zlarini do'stlari qatorida, ustozlari qatorida ibrat bo'la oladi. Salomat bo'ling. Rahmat. Siz aytgan haligi narsa, Abduhoshim akam aytganlaridek, o'sha baxt baxtni tagidagi fundamenti bor, sementga o'xshagan narsasi. O'sha mehnatdan qorilsa, o'sha narsa bo'ladi. Buni hammasining tagida mehnat yotibdi. Xuddi kecha o'tib ketgandek bu kunlar. Bir eslang, necha yil qanaqa yurganlarimiz, qanaqa boshlab san'atni, qanaqa bo'larkin, nima bo'larkin deb hayajonlanib o'tib ketdi. Orqaga qarasangiz, qancha ishlar qilgansiz. Hammasi mehnatda. Halol. Men o'ylaymanki, mana shu yerda biz munojat bilan bir xilmiz. Hamma ayollar bir xil. San'at, ijod, mehnat ayolga bu arzonlik bilan tushmaydi. Ayol uchun hayotda qiyinchilik juda ko'p. Lekin buni matonatli ayollar yengadi. Maqsadini oldiga qo'yib, o'sha maqsadga erishadigan, erishishga hamma narsani hozir qiladigan ayollarga bo'ladi bu. Mana qahramon olgani ham ayol uchun O'zbekistonda ayol qahramon bo'lishi men eshitib o'sha gazetada o'qiganimni juda xursand bo'lganman. Baribir oilani, ro'zg'orni, bola chaqani og'irligi yukini birinchi ayol ko'taradi. Va bir yelkasida ijodkor ayol bo'lsa uni ko'taradi. Ana uni o'shandan yengib chiqa olgan ayolgina mana shunaqa unvonlarga, xalqning e'tirofiga sazovor bo'ladi deb bilaman. Erkaklarning birinchi muttahamligi Abduhoshim aka o'zini bolasi. Yig'lasa bor bolangga qara dedi. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri chunki yana erkin aytadiki, qo'lingdan kelsa ishla, eplasang ishla, oilani ham ishla, ishingni ham ishla, bo'lmasa uyda o'tir, ana bolachaqaga qarab o'tirgin. Senni kim majbur qilyapti? Ana pul bo'lsa bor, o'tir deydi. Lekin o'sha ayolning, san'atkor ayolning ichidagi san'ati mana shunaqa mehnatga, jasoratga boshlaydi. Mana shularni yengib chiqqan bu ayollarimiz, mana shuncha ijodkor ayollar o'tirishibdi. Bittasi munojat. Mayli, endi hammalar u yoq bu yoq deb maqtayapsizlar, boshqa qilyapsizlar. Endi eng apasni taraflari bor. Qudachiliklar. Qanday qudachilik, qanday bu shu qaraqa qaynalar, qaraqa qay, u front qanday? Qani bir eshitalikchi. Bilasizmi, munojat opamni otasi bilan onasi Allohga munojat qilgani, iltijo qilgani hammasi mana shu bitta opamiz siyratida, suratida namoyon bo'lib Alloh bergan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ana shu oltin yulduz taqilgan ko'ksida bir
oltin qalbi bor-da. Oltin yuragi bor. O'zidan yuragi 10 marta katta deyman. Avvaliga qudachilikda sovchi bo'lib kelganlarida mana Farida opamlar maqtab, bizim Munojat opamga maqtab, Munojat opamni bizga aytib, biz ko'rishib shunchaki opa singildek yurardik. Sababchi bo'lganlar o'ylanganmiz. Oilamiz bilan, kattalar bilan eldi ichida yurgan tanilgan san'atkor biroz injiqroq bo'lsa-chi, qizimiz kuyiga kira olmasa-chi, oddigina oilada o'sgan bola dedik. Yo'q, mana yaqindagina 4-chi nabiramiz Muhammad Umar dunyoga keldi. Ko'z tegmasin. Bitta so'z aytdi qizim. Og'zimni to'ldirib ayajon deyman, ayajon. Sizdan yaxshi ko'raman ayamni. Qattiq sovuqlarda bir kuni mehmon bo'lib keluvdi. Qizim, yotib qolinglar, bugun biz ham sog'indingizlarda desek, ayam qorong'i uyga kelib, svet yoqib, o'zi ovqatiga sovigan ovqatni isitib yegandan ko'ra uyni chirog'ini yoqib turay dedi. Munojat opa, oila tarafdan ham uyingizni chirog'i hamisha 1000 yil yonib tursin. Mana shunday yaxshi kunlarda, yaxshi gaplarda aytib yurishlik hammamizga nasib etsin. Sağ olun. Farhad, ko'rdingmi bizni qishloqlilar shunaqa? Sizni qishloqingizni e'zoz qilayotganlar qanday? Mana az yaxshi gap aytdingiz, shu gaplaringiz orasida va tomoshabinni eshityapti-da buni. O'sha qizingizni gapi sizdan ham yaxshi ko'raman degani. Bu bilasizmi, odamni qalbiga yaxshi tegadi, yaxshi yoqadi-da bu gaplar. Gavhar opa, xush kelibsiz. Keling, marhamat. Kecha bir ko'rsatuv syomkasida edik. Tugagandan keyin Munojatxon oldimga kelib, Gavhar opa, sizga hech kim telefon qilmadimi dedilar. Yo'q, qilmadi. Nima edi desam, ha, ertaga anaqa eslab bordi. Yaxshi ko'rsatuv juda ham, lekin oxirgacha o'tirganlarga sal azobda dedim. O'tiramiz o'sha yerda. Ketadiganlar ketadi deb biz oxirgacha chidaymiz, nima qilamiz endi? O'sha odamni hurmati bor-da, ozgina odam qiynalib qoladi desam, shunaqa qiynalamiz, to'g'ri Gavhar opa dedilar. Keyin bo'pti, mayli, balki qo'ng'iroq qilishar, mayli, to'xtang, uzr, kimga o'zi ertaga kim to'g'risida yozishyapti desam, men to'g'rimda dedilar. dedim, voy, uzr, siz yolg'ondan gapirsangiz, men rostdan chopqinlab boraman. Hech ham og'rinmayman, jonim bilan boraman, Munojatxon, siz aytasiz-u, dedim. Rahmat, dedilar-da, ketdilar. O'zim kelib rosa ta'sirlandim, de, qanaqa ajoyib ayollar shu ayol. Va yana bitta narsa, bu ham Munojatxonga xos, mana hamma san'atkorlar biladi, rasm tush marosimi juda ezboradi-da. Xafa bo'lishmasin muxlislar, lekin shu aynan ovqat yeyotgan paytingizda rasmga tushamiz deydi, yoki birov bilan gaplashayotganda gapingizni bo'lib rasmga tushaylik deydi. Xo'p deysiz endi, majbursiz, tushasiz. Munojatxonni men necha marta birga bo'lsak, og'ringanlarni biror marta sezmadim. O'zlari keling, rasmga keling. Men bu fon uncha yaxshi emas. Keling, men bitga turamiz deb qo'yadi. Yana u kishi chiroyli tushsin deb shu odam. Hali chiroyli joy topadilar o'zlari. Keling, men bitga o'tamiz deb turadilar. Hayron bo'lib qarab qolganman bir ikki marta. Voy tavba. Bilaman-ku, qo'ymaydi-ku odamlar rasm deb. Lekin mana shunda ham shunaqangi yuqori madaniyat bor. Mana shu o'zini muxlislarini hurmat, qo'shiqlarini muxlislariga bo'lgan nisbatan hurmatni juda ham olijanoblik deb bilaman. Nimadir bo'lgan, men aniq bilmayman. Sizni ustozingiz ishdan ketishga majbur bo'lgan. Nimadir bo'lgan, eshitganmiz. Ketganlar va sizni sodiqligingizni o'shanda bizning oilamizda muhokama qilingan. Haqiqiy shogird ustozi orqasidan Munojat ketdi deyishdi. Birga ketdi shu odam bilan. Bu ham hurmatga sazovor bo'lgan ustoziga siz o'sha nima deydi, martlik qilgansiz. Nigorimni izlab
Hiç hayalde kımagen işlerimi bugün ne kadar kıgım keli yaptı şu, ne kadar sizler ki hakkım keli yaptı. Karap duruyla. Sıvan kim gerdişi davran ayırdı o gardishi davram ayurdi o'z diyorimda g'amim ko'p ko'ngil sen xabar san o'xsorimda g'amim ko'p ko'ngil sen xabar san sürpriz.
Ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hamma ayollarni tabriklayman. Munojida opa, men g'ururlanaman siz bilan. Boringizga shukr. Mana hozir o'ris yigitga tushuntirib beryapti-dim men. Kelayotganimizda men aytdimki, Munojida opa bu gordost natsi, это лицо, это имя, это мировой человек. И Борилеги Шкур, вы все здесь, мировые, которые я вас всех приветствую, все сидят, и я преклоняюсь перед вашим искусством. Санат Илеги, Санат Кошельсон, Рахмат, Санат Илеги Учен. Саболи, ман, кто мне халат? Рахмат, Рахмат. Вы не турпили зарге? Рахмат. Мен Аллах, да, ман, узы мину дарсен билдир мохсе, ман, булар, ман, шо ашланы icra qilishmasdi. Ko'pchilik savol berishyapti hozir. Mana kecha kuni ham yaqinda so'rashdi-da. Sizga bular o'zlari chiqqanmilar yoki sizdan taklif bo'lganmi degan savol berishdi. O'zingiz javob bera qoling. Men o'zim chiqdim. Meni ayolim tush ko'rdilar. Shu munojat epamlam ashul etibsiz dedi. Men aytdim, "Yo, bu nerga?" dedi. "Uyg'ona dedim. Bo'lmaydi bu" dedim. "Qo'shchi bo'lib biz" dedim. "Endi aktyormiz, endi biz qo'shchi emasmiz" desam, "Yo, shu qilib ko'ring" dedi. İşte, keyin men telefon qilib, keyin uzoq chiqmadi, vaqtlari bo'lmadi. Keyin o'yladilar, o'yladilar. Keyin o'yladilar. O'yladilar. Borib murojaat qilsammikin, qanday qabul qilarkin degan fikrlarim kelganda endi. Endi men bu juda hayajonda hozir. Hali sahnada ko'rishganda bir juda ham haligi qattiq qo'l ayol haligi bor gaplash qiyroq deb o'ylashadi ko'pchilikda. Shuncha kelib gaplashga ham hayiqqanli ozgina. Klipim, klip ham oldi, klipi ham juda yaxshi ko'rishdi. Endi ko'rishdi, juda ham zo'r bo'ldi deyshtu. Shuning uchun men rahmat sizga. Ashillar bu farzand. Bolangizni qanaqa yaxshi ko'rsa, shunaqa yaxshi ko'rishingiz kerak. Ashillarni shunaqa kiyintirishingiz kerak. Bolangizga nima kiyintirsiz? Qancha go'zal narsa olib kiyintirgingiz keladimi bolangizga, nabiringizga? Xuddi shunaqa kiyintirish kerak. Aranjirovkani ham o'ziga o'xshatib qilish kerak. Mana aranjirovka. Mana Ma'murjon aka ruhi shod bo'ldi hozir. Rahmat. Karimzo kelibdi, ruhi shod bo'ldi. Mahammadjon Mirziyevniki ruhi shod bo'ldi. Siz bitta aktyor sifatida emas. Siz o'sha sulolalarning davom sifatida va shu kunda ko'zga ko'ringan aktyor sifatida boshqalariga katta yo'l ochib berdingiz. Rahmat. Shu bugun o'sha klip bilan men klipni ko'rib boshqalarga ham aytdim, shu narsa davom ettirish kerak. Mana shunga o'xshagan xopazalarni topib, shular bilan o'sha aktyorlarimizga qo'shiq aytishgan-ku. Mana siz shunga katta bir yo'l ochib berdingiz. Sizga alohida biz hammamiz rahmat aytamiz. Ijodingizga muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Endi bu joyda to'xtab qolmaslik kerak. Albatta. Bu men bilan bo'ladimi, boshqa bir san'atkorlar bilan yoki o'zingizda nimangizda bu yo'nalishda davom ettirish kerak. Bugun endi shu davrda o'tirgan hamma bilan. To'g'ri. Hamma ayollar bilan zaps qilasiz endi. Shuni va'da qilib keting endi boshlab o'tirganlar bilan. Mana, mana Javohir xonim, Matluda deb Kamila xonim, mana Malika bu qizlar bilan o'tirib hammasini zaps qilasiz endi. O'zingizga ozgina ishontirib oldingiz-da, mayrami? Qo'shbaga, Soyjon aytibdi, uning uchun tush ko'rish kerak degan. Zo'r gap. Mana, Javohir aytaman, qarang, mana shunchaligi hammani dahshat rollarni o'ynab, qo'rqitib, bir dobri qo'shiq aytgani. Bu nima? Ko'rsatuv zo'r. Rahmat. Rahmat, rahmat. Har xil insonlar bor. Mana shu san'atga qadam qo'ygandan fe'l atvorizga yarasha Alloh sizni taqdiringizni berib, sekin-sekin yetaklab olib kelaverar ekan o'zi. Men munojotda nimalarga borganda, navara ko'rganlarni borganimda shu gapni aytdim. Fe'l atvorizga yarasha hamma narsani Alloh o'zi in'om etaverar ekan. Turmush o'rtog'ini ham, farzandni ham, ustozni ham, do'stni ham. Ana shu fe'l atvorizga yarasha ko'rib yuribsiz. Qisqa qilib gapiraman. Chin qalbimdan sizni juda hurmat qilaman, chunki o'zi bo'lmaydi ham san'atni, ham oilani, ham farzandlarni joyiga qo'yish. Ikkinchi farzandim tug'ilganda xo'jayinim bilan maslahatlashib, ustozimning ismini qo'ydik. Unga Munojatxon deb ism qo'ydik.
Keyin tug'ilgandan biz erkalab ana Munojat Yo'lchiyeva keldi, ana Munojat Yo'lchiyeva keldi deb hazillashardik. Bir kun qizimni bog'cha opasi telefon qilyapti menga. Kechirasiz oyisi, Munojat hozir biz bir ma'lumotlar shakllantirayotgandik. Munojat familiyasi Erkinova emasmi dedi. Ha, Erkinova desam Yo'lchiyevaman deyapti-ku dedi. Hammaga men Munojat Yo'lchiyevaman derkan, iloyim ustoz umringiz uzoq bo'lsin. Bitta konsertda shunaqa bo'ldiki, Ispaniyada bo'lganimizda nihoyatda grip bo'lib qoldilar. Shunaqa tomoq bo'g'ilyapti, shuni aytaman. Qanaqa bo'lar ekan ertaga konsert? Buni fidoylikni qarang, ertalabgacha g'ar-g'ar qilib, boshqa qilib, dori ichib ertasiga shunaqa bir chiroyli konsert bo'lgan. Shu yerda bir 4000 odam tikka turib qarsaklaganini mana men o'sha boshida bo'lganman. Munojatxon iloyi mashinaqa ustozni siz hurmat qilgansiz, shu darajalarga erishgansiz, siz shogirdlaringiz ham xuddi sizga o'xshab, siz ham ustoz e'zozida bo'lib yuring, ustoz bo'lib umringiz uzoq bo'lsin. Bir paytlar simpozium degan nima bo'lardi, festivallar bo'lardi. Shunda biz Xorazmga borganmizda, o'sha Shavkat Mirziyoyev olib borgan. Shunda shunchalik avaylaganki biz boshalang yuribmiz. Nimada yupin kiyinganmiz. Lekin Munojat rumollar o'rab olgan. Uni o'ratgan Shavkat aka. Ha, o'ratgan. O'ratgan. Rumollar o'ragan ustularga kiygan, keyin ikkalamiz bitta xonaga tushdik. Shavkat aka kirib, ana shu derazalarga bittadan paxta tiqtirib chiqqan. Shunchalik avaylaganda, shunchalik avaylaganda men qoyil qolganman shunda. Voy, nafasimiz qaytib ketadi degan bo'lsam, yo'q, o'lsang ham mana shu turadi degan. Shuning uchun aytamanki, shunchalik avaylaganga mana Xudo berar ekan. Mana shunchalik bu ham o'sha ustozga o'zini munosabatini bildirdi. Oxiriga yetyapti, Xudo xolasa bundan keyin ham yetadi deb o'ylayman. Iloyim sog' bo'ling. Bu har doim ishga tayyor bo'lgan. Men juda ko'p nimasi bo'lib guvoh bo'lganman. Mashinasida albatta kiyimi bo'ladi. Qush tinadi, el tinadi deydimi, Munojat tinmaydi. Men Munojat opamni bilgan sarim yaxshi ko'rib boraveraman. Negaki ular ko'p ko'rgan narsalarni ko'rmadim der ekanlar. Eshitgan narsalarni jim yurar ekanlar. Men yonlaridan yurib juda ko'p narsalar oldim. Hali men hali o'rganadigan narsalarim ham ko'p. Hali opamiz aytdilar, hammadan oldin salom berib nima qilarak. Bayramlar bo'lib qolsa, men telefon qilib ulgurmayman, meni telefon qilib tabriklaylar. Aytdim, bir kun o'qituvchilar kuni ham xuddi shunaqa bo'ldi-da. Qarasam, opam telefon qilib qoptilar, nomer tushib qopti. Aytdim, opa, muncha shoshilasiz. Bu mani bayramim emas. Sizni bayramingiz, tabriklayman. Na muncha shoshasiz, opa, hech bo'lmasa shu o'qituvchilar kuni birinchi sizni tabriklay. Ya'ni katta boshlarini kichkina qilib, o'zlari hol-ahvol so'rab turadilar. Zulayxo, sog'indim. Hazillaringizni sog'indim. Keling, ko'rishaylik. Opa, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Siz juda ham yaxshi ko'raman. Sog'-salomat bo'ling. Farzandlaringiz rohatini ko'ring. Biz hammamiz, hamma ayol san'atkorlar, balki erkaklar ham sizga juda ham havas qilamiz. Sizga haqiqatan Alloh baxt bergan. Ilohim, ustozimiz aytganlardek, mana shu baxt abadiy o'zingiz bilan qolsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Bitta san'atkorga shunchalik shu maqtovlar, shu unvonlar hammasi bejiz bo'lmaydi deyildi albatta. Buni guvohi bo'lgan biz o'zimiz ham har bitta ana shu radio fondiga, oltin fondga yozishda vaqtlarida, masalan, Munojatxonda har bitta asariga o'zlarini har bir nuqtasiga dor, har bir qochirimiga dor ahamiyat berishlariga dor, shu chiqmagan joyini bir 10 martabas, 20 martabas, kerak bo'lsa 100 martalab qaytarib, o'sha joyini joyiga keltirmagin chor, o'sha mehnatlarini rosa ayamay ishlaganlariga guvoh bo'lganmiz. Endi shularning natijasi mana shular sizni shogirdlaringizni bilamiz, hammasi mana o'sha sizga o'xshagan odobli, hammasi o'ziga yarasha bir
hayotda o'zlarining o'rnini topgan, sizni yo'lingizdan ketayotgan shogirdlaringiz. Biz ham mana shu bir o'sha bir davrda odam bo'lgan biz albatta mana kursdosh o'rtoqlar, opalar, hammalarimiz turib bizni yoshligimiz o'sha sizni kirib kelishingizdan to mana shu hozirgi kunga davr misol uchun qanday yurishingizni, turishingizni hammasini o'sha e'tiborimizda bo'ladi albatta. Sizga o'shaning uchun sog'lik, salomatlik tilayman. Tinch bo'ling, bolalar rohatini ko'ring, nabiralar rohatini ko'ring. Iloyim doim omon bo'lib, mana shu ijodda to'xtamang. Yangi-yangi asarlarni xalqimiz va biz kutib qolamiz. O'zbekda gap bor. Oltin oma duo ol. Duo oltin emasmi? Siz mana shu o'g'itga amal qilib hammasini oldingiz Xudo xolasi. Ota-onangizni, ustozlarni duosini oldingiz. Qolaversa yoningizdagi barcha o'sha shirovandalarni ham duosini oldingiz. Sog' bo'ling. Men tilasiga bir ahamiyat qildimki, mana hozir Abdurahmon aytdi, ko'p zapslarda e'tibor qilamanda munojatxonga. Doiraning usuliga alohida e'tibor beradilar. Agar doira sal ketdimi, u joy bunaqa emas, bunaqa deb og'iz aytib beradi kerak bo'lsa. Bu ham bo'lsa men o'ylayman, o'sha ustozlaringizdan o'sha tochka vergulugacha oldingiz. O'zbegimmi hozirgi paytda siz, men o'ylayman, ayollarni orasidagi Ma'murjon Uzoqov siz bo'lasiz. Nimagaki ovoz sizning ayol kishilarda orasidagi ovoz bu yagonadi, bu hali hammada ham bo'lmaydi bunaqangi. To'ra hali to'kkiz haliga. Durrilagan ro'hlari ha. Yoqimlida, yoqimli. O'zbek xalqini, o'zbek milliy musiqa san'atini baxtida sog' salomat yuring ustoz. Sog' bo'ling. Rahmat. 2008 yil Andijonda musiqa maktabida o'qituvchi bo'lib ishlayotgan paytimda Andijonga Munojot Yulchiyeva kelibdi, o'ziga shogird tanlamoqchi ekan deb Andijonda bir ovoza bo'lishgan. Shunda hokimiyatdan hamma tumanlardan shu san'at Munojotga o'xshaydigan qizlardan topib kelinglar deganda bir 8 ta qiz olib kelgan, o'sha qizlar ichida men ham bo'lganman. Shunda ustozimiz o'zimiz kuzatuv shunaqa ishlari bor. Birovni gapir, o'zini gapirib oladi o'zini ham. Yo'q, yo'q, bu o'zimiz ustozni bahona. Yo'q, shunaqa bo'lib sababchi bo'lib, ustoz bilan birgalikda o'sha yerda men birinchi 2008 yil shunda ko'rganman ularni. Toshkentga borsangiz albatta menga uchrang, menga uchrasangiz shogirdlikka olaman deganda konservatoriyaga kelib ustozimni qo'llariga tushganman va 6 yil ularning qo'llarida ta'lim olganman. Rahmat. Endi hozir bitta nima qahramonimizga bugun so'nggi so'zni beramiz. Endi armoni deb bo'lmaydi endi. Armoni qolmagan. Yana endi niyatlar bordir yoki rahmatlari bordir. Ijodiy faoliyatimda ijro etgan ashlalarimni mana ustozim menga tanlab saralab menga o'rgatib xalqqa taqdim etgan ekan. Va mana shu ashlalarimizni yozilishida albatta mana shu sozandalarimiz Abduhoshim aka boshchilik maqom ansamblining sozandalarini o'rni mehnati juda ham katta. Abduhoshim aka, Abdurahmon aka, Abdulahad aka va qolgan ko'p mana shu Ahmadjon aka men bilan birga ijod qilishgan, men bilan birga yashashgan, men bilan birga o'sha kuyunishgan, quvonchimga sherik bo'lgan insonlar mana shu insonlar. Sizlarga ta'zim qilaman. Aynan. Sog' bo'linglar. Mana shu bugungi bo'lgan suhbatda men Abduhoshim aka aytdik, ko'p ustozlarimizdan o'tgan ustozlarimizni esladik. Men bularni o'sha ustozimni va mana shu bastakorlarimizni Abduhoshim akamlarning ijodlarini qaynab turgan buloqqa o'xshataman. Mana shu buloq so'nmasin. Ilohim. Biz uchun mana shu buloqlardan mana qancha shogirdlar hali yetishib chiqadi. Balki biz uni kashf qila olmasmiz, lekin bizdan keyin kashf bo'ladi Xudo xolasa. Sog' bo'ling Abduhoshim aka, salomat bo'ling. Hammalaringizga rahmat. Rahmat. Ana, mana shu so'zlar uchun ham mehnat qilayotganingdan xursand bo'lasan-da. Qayerda bor bunaqa bir qadam, ikki qadam joyda ko'ziga qarab rahmat aytish. Bu vaqt-ku. Ko'rdingizmi? Bir mana bahor
yana aytaman, qish ancha qiyin keldi. Mana kayfiyat bahor. Mana shu bahor ko'rsatuv mana siz bilan boshlanayotgandan xursandmiz. Rahmat. Hammani bahor bayrami bilan tabriklaymiz. Ana. Juda surprizlarga boy ko'rsatuv. Endi bir she'r aytgim kelyapti-da. Nima she'r kelmayapti? Qaysi she'r? Shoirlar o'tir, odam qo'rqadi. Ha. Bitta she'r bilaman o'zi, bittagina. Shuni aytib beraman va ayollarga gul tarqataman. Bütün o'zbek ayollari ramz deb tushunsin va hamma havosi kelsin. Sevgimiz o'ldimi? Sevgimiz o'ldimi? Libosingiz ko'k. Ko'nglingiz begulxan, ko'zingiz bechoq. Sizdan kelish yo'q, bizdan borish yo'q. Borishsiz dunyoda beg'am, azizim. Nega ko'zlaringiz benam, azizim? Chunki tongga aytar rost oxingiz yo'q. Fazoni kezmoqqa shan, rohingiz yo'q. Nega? Nega kemaysiz gar gunohingiz yo'q? Boqaman. Nigohim gumon, gumon azizim, yo'llaring tuman, tuman azizim, ammo siz sarg'aymang, gulli bog' bo'ling, mudom ko'karing, salomat bo'ling, sevgining bog'ida beadoq bo'ling, chunki qarg'aganim siz emas azizim, ikki kuz dunyoga sig'mas azizim, sevgimiz o'ldimi, libosingiz ko'k sizdan kelish yo'q, bizdan borish yo'q. Doim borish kelishlik bo'laylik. Bravo, bravo, bravo. Ey rahmat, assalom. Rahmat. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Hop, hop, hop. Rahmat, vaqtingizga sabr. Mana haqiqiy bahor. Voy asal qizim, asalim, asalim. Rahmat. Bugun siz men aniq bilaman, birga-birga biz bilan maza qildingiz, eslashdingiz, zavq qilandingiz. Yana aytaman, yurtimizda ajoyib insonlar ko'p. Har hammalar bilan birma-bir eslashamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling, sevimlida qoling. Sizlarga ham rahmat hammalarga. Sog' bo'linglar. Thank you.